Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaykum, hörmətli izləyənlər. Həftədəlik mühüm xəbərlər proqramımızı kövrüşünlərinin qarşısında biz, Mən Abdullah Yelqun. Qadirli izləyənlərimiz, bu gün 2023-cü ilin 3-cü dekabr, də yüksənbə. Hər yüksənbə gün etdikəndə bir həftə gediyandi, bu da ötən məhvətimiz Şərq Türqustanla əlaqədar olsun və ya ki, dünya gün tərtibindəki ən mühüm xəbərləri qısqa analiz qan şəklində huzurunuq sunub gəliyotumuz. Qındaqda bu həftədəki ən mühüm xəbərlərimizdən mövzulara göz yuritib ötəyid. shanxay hamkorlik tashkiloti munbiri urumchida o'tkazildi yaponiya bilan vyetnam xitoyning qayta ko'tirishiga qarshi bexatarlik hamkorlik o'rnatdi xitoy uyg'urlarga qaratgan yo'qitish tadbirini ia ijro qilmoqda va berma qo'zg'olonchilari xitoy chegarasiga yaqin joyni qo'lga kirgizdi uyg'ur majburiy amgikinigkolasanlii oshkoralandi Amerika Avam palatasi uyg'ur siysiy maqulladi filippin tutqun qilingan Xitoylarning o'ltirilganligini e'lon qildi xitoy rejimi henri Kissingerning o'limiga qattiq qayg'urdi va isroila g'aziga qayta hujum qilishi boshladi qatorliq bu haftadagi muhim xabarlarimiz bulardan iborat uaqda birinchi xabardan boshlab ko'rib ө'tөлi Шанхай shanxay hamkorlik tashkiloti munbiri urumchida o'tkazildi qadrli ko'rirmanlarimiz albatta xitoy tajovuzchilariniki o'ziniki vatanimizda elib beryotgan sanab tugatgichsiz darajadagi jinoyatlarni yushirish uchun xuddi puti ko'ygan tug'udek tipirlayotan barliq mayli vatinimizning ihi sirtida mushnumga o'xshash har xil faoliyatlarni ta'tir tashviqot faoliyatini qayuqtirish faoliyatini har haftada mayli kundulik xabarimizni bo'lsin mayli haftali xabarimizni bo'lsin doim huzuringa sunib kelvotimiz to'xtovsiz holatda ilib beryoti xitoy bu ta'tir tashviqotini bu vatanimizning markazida ulim sharida 2023 illik bu Şanhay amkarı təşkilatının 2023 illik səyahət yili mən biri e, namında e, özünün cinayətini yetiş üçün bu yerdə bir qatar fəaliyyətləri e, elib, e, yada, şu, cay, bu adi bu yerdə yenə şü adılmış Çinjan yaxşı qay degan bu tədqis səfsetisini bu yerdə təşviq qılıb davranış aldı. yigirma oltinchi e, noyabrdagi xabarda berildi bu xabar atalmish uyg hukumati va shanxay hamkorlik tashkiloti kotibot boshqarmasi birlikda masul bo'lib o'tkazganshanxayhamkorlik tashkilotini yigirma uchinchi yillik sayohat yili beri shu vatanimizda o'tkazilib e, ham ko'rgazma ham vatanimizni har xil shaklda shundoq e, gullandiryottimaxiham buyadiki jinoyatlardin xalqaroninki bo'liyotgan besimdan butun diqqat nuqtasini boshqa yoqqa burash uchun ilib berilayotgan faoliyatlarni birisant bun barga atalmishuyg'ur e, abdur Sekretari ma qatnashgan e, shundoq qilib qo'rirchoq amaldor Erkin tuiyoz e, bu yerda xitoy kommunist partiyasi atalmish yong'ir abdmural oii hamda atalmish uyg'ur abdumurlo hukumatgaso'a chiqama 'alchideb oldiga chiqirib qo'yib

türtki olub Xindjan yaxşı cayı degen markani yaratganlığını təəvvüq qıldı. Bunu bildirdim. Bun birga qatnışanlar qeyd edən bolsa Qazaxıstan Səyahət və Vətəndaş Tərbiyə Nazirliyinin müavin ministri Yerkenbayov, İran Səyahət Bazarı İdarəsinin baş idarə başçısı Müslim Şahjali, Pakistan İçkilə Qəbələtinin müavin ministri Xəmat Şəmimi, Özbəkistan Dövlət Səyahət Tərəqqi Komitəsinin rəisi Ümmet Şaziyev, Qırğızstan nümayəndik açılışında

emel dallanı mı bu teşvikatını kan şekilde e, ilip bir vatı da Şu menzirge karaydıgan bu yani bu ıhtay tecavüzçülerden vatidimizdeki ilip bir bütün tırışkallık bu ve bunun dün başka barlılık teatür teşvikat pahaliyetlerinin hamlesi de iki kıl bir vaziyet yardışıkı Yani bu halkaranı bir sınım ödüse Müşündak halde, ya ki ömek başlayıp gelip, ya ki har xil dunyoni hatto islom dunyosiug'un o'maklarni boshlab keldi ham bu yerda erkin bir muhit borligini bir ko'rissh ketirishsa sirtqi dunyoga nisbatan ham buning o'xshash xalqarlik yig'inlarni bu i vaziyati shundoq teik hamma narsa gullik gulistonli holatda xotirjam yashayotdi bu yerda deganda ham buni shundoq taraqqiy qildi deganda tashviq qilsa yana bir ikkinchi bir ko'rinish uyg'ur xalqi eng chunqur his qilayotgan ko'rinish bo'lsa butun jinoyatlar hozirgicha sanab lager jazo lager siyosatidan boshlab va ya'ni mayli farzandlarimizning xitoylashtirilishi bo'lsin butun milliy madaniyat urf odatlarimizning hammasining uzluksiz dafsanda qilinishicha bo'lsin bu jinoyatlarning hech birisini qilchilikmi yiniklatmasdan tehimi kuchlantirib elib berish bilan birga bu bazani yani bu numussizliini bemalol holatda tashvi qilib kelyottidi bu ko'rinishni beryatti dunyoga xo'sh yana bir xabarimizga kelsak yaponiya bilan Vietnam Xitoyning qayta ko'tirishiga qarshi bexatarli hamkorlikni o'rnatdi demak yani Xitoyning xitoyni rayonidagi davlatlarg o'ziga sig'may qyotan o'z -qa, o'ziga o'z terisiga botmay qoldi deymiz qilib atgan xitoy rayun nurg'un tashlif ishidib u yerda u davlatlarga i qilganligi uchun rayundiki davlatlarmi xitoyga qarshi har xil shakldagi ittifoqlar hamkorliklar tuzilyotidi bu shuning jumlasidan yaponiya bilan vyetnam xitoyning raun kun siri tajovuzchilika qarshi bir hamkorlik o'rnatganligiga oid bir xabar Bankok postu 28 noyabrdakı xəbəri Yaponiyanın baş naziri Fumio Kishida Yaponiyada Vietnam prezidenti Vo Van Tung ne düşənbə günü Çin nâmlı şo Asiya Tiniç Okean rayonu düyünsülü küçüyüb atqan hərbi hərəkətə qarşı iki dövlət ötrsüzüki dəniz bihatərliyi həmkarlığını çöng qurlaşdırışqa bu qətimli məş ziyarətdə hər iki dövlət suchrashda kishida va vovantun bosh vazirining ya'ni yaponiya bosh vaziri fumiyo kishidani ishxonasida o'tkazilgan suhbatda sharq janubi osiya itioqirahba qatnashadigan hozir biz dekabr oyida e edi turyapmiz noyabr oyida e qilindi bu ziyorat noyabrnin yigirma sakkizinchi noyabrda va mushu dekabrda o'tkazildigan yaponiya saib xalli qiladian yaponiyani sharq janubiy osiya aldi ittifoqiniki barliq davlatlar bilan diplomatik munosabat do'stlik hamkorlikiniki 50 illikə sahib xanlıq qıldığı bir məzkəldən oşo yığın haqqında məfarağla e, söhbətləşkən e, və rayonudaki Xitayninki hər iki dövlət Xitayə qarşı qılış-qitəşlik məsələni ham bu e, söhbətdə söhbətləşkən fikr e, rəhbər şunıqla e, Vietnam nə mə həmizə məlum olduğunak Şərq Asiya dər ittifaqı üzə başqa dövlətlərlə birlikdə mühim strateji lik rayonğa yigə e, boğanlığı üçün Cənubi Dənizdə Xitay ilə bolğan simin təlaq tərtişi bolğan davlatlardan biri hammamizga ma'lum bo'lgandek yaponiya bo'lsa singako al masalasida uzundan bey xitoy bilan tirkishib kelyotgandi yaponiya uning ustiga davlatlarni ichida ang kuchliam mayli iqtisodiy jihatdan bo'lsin va amerikadai yaqin ishtios bo'lish sufti bilan bu xitoy bilan ziddiyatlashib kelayotgan davlatlarga rasmiy bexatarlik yordami berishni mudofaa aslihair bilan ta'minlash planini yo'lga qo'yib ikki ming yigirma to'rtinchi yildi yigirma to'rtinchi yili uchunaa bo'lgan moliya yilda ikki milliard yaponyanya o'n uch million dollar davlatlarga harbiy asliha jihatdan yordam berdi xitoy bilan davlatlarga buni maxsus moliyadin ajratgan hamo ajratgan davlatlardan biri endi bu albatta bu, bu, bu ziyoratni ya'ni shu to'rt kunlik ziyorat e, ili bo'an b ziyoratida ya'ni mart oyida bu vetnamniki prezidenti mart oyida e, prezident bo'lib saylangandan keyingi e, devlet davlat ziyoratini yaponiyaga qilib to'rt kunlik ziyorat yani uzun bir ziyorat albatta bu e, yaponiya ziyorati bo'lgan xo'sh yani birxabrimizga kelsak xitoy uyg'urlarga qaratgan yo'qitish tadbirini tibatlarga ijro qilmoqda körünü yani tağı hiraka bir söz var bizde. Biz e, bu sulumlarını tahtı vatka vaxtında, hatta ki Hıhtay'nın işçideki Tungan Müslümanlarla mı bugünden kildi Allah'ını biz kançılığa gittim sohbetlerimiz diye yani, O elbette ulanı ve şıkama geldi. Ve e, Tibet yani e, normalde e, yani başka, bizgi nispeten yani Müslümanlığa yürgüzü xioynii tabsandichiligi nomussizligi bo'libmi xitoynishu dunyoda shu musulmonlarni har qanday bir yorda ish chiqsa bo'libmi o'n birinchi sentyabr voqeasidan keyin qandaq faydalanganli yani har qandaq bir chon kichi is chiqib boacha uni terrorchilikqa bog'lab turib qandoq bosturganligi na go'zal bir bahonivoda man terrorchilarni yig'ishtirdim deb xalqaroni xalqarodan qutulish uchun yillardan buyon bya qonch qolganligini tibet xalqiga nisbatan ham uning tunulishi xalqaro nurg'un davlatlar tomonidan e'tirof qilinishi degandek masalalar u yerda tibet xalqiga nisbatan bizga selishtirgan vaqtida ham chataldiki ularning da'vosining kuchlik tilga ilinib turishi ham u yerdagi besimi bizga nisbatan selishtirgan vaqtida osmon zimi parik qildigan sheklda

qilchilik xitoyga assminatsiya bo'lmagan shaklda yashayotgan bir manzilni ko'radi hamdi. bu e, ko'ringan tog' yiroq emas degan bu narsa uyg'urlarningki beshidin bu poja o'tgandan kekin bularnimi xitoyninki qanchalik darajada e, assmiminatsiya qilish uchun yo'qitish uchun tirish qolliqini ko'rsatib berdigan bir xabar bu amir tashqi ishlar 28. yigirma sakkizinchi noyabrdagi qabrda butunmi shu xitoyniki vatanimizda qilayotgan ir qiyqirg'inchilik tilga ilingan lekin hamma jihatimiz jazla hammasi bizni tilab bo'lib buyodaade xitoy mshni uyg'urlar ijro qilgan bosib turish tadbirlarni tibat xalqiga o'xshamagan shaklda o'xshamag'an darajada ijro qilishni boshlagani tibat o'smirlar nomi mshu yotoqliq maktablarga majburiy solana bildirgan xabarda xitoy rejimi bir millionga yaqin Tibet o'smirini ə e, məşhur Tibet İğizlikədəki yataqlıq məktəblərgə e, soulğanlıq onunla əlaqədar görünüş bu olmadığı üçün məbu bizinki vətəndə aşkar bolğan ijtimai şurvasdır deyək çıxan e, bir təmsili e, bir simvolik şəkildə görünüşdəmdir. Siz onu baş e, Tibet baldırını xayal e, qılıb öyləsək buludur. Demək bu şəkildə 1 yani, milyon yani, az bir sənə məsələ albetdə bu onlar ana dilindən məhrum qılğanlığı mazkur yotoqli maktablar ularni diniy va madaniyti bo'lgan madaniyati bilan bo'lgan butunlay aloqasini uzib tashlab uzib tashlash orqaliq tibatlarni xitoy qilib tarbiyalash uchun lohilanganligi bu yotaqlik maktablarida yuqori darajalagi siyosiylashtirilgan darsliklar ta'sis qilingan bo'lib xitoy mazkur maktablarga to'rt yosh atrofidagi bolalarni ota onasidan ayrib so'lg'anlii va və xuddi vatinimizga o vatanimizni qandoq oi qandi bu maktablarni parishtalar maktibi yasli u bu deb har xil chiroyli nomlar bilan atalgan tibatdami o'xshashlam har xil nomlar bilan u maktablarningki shunday atalganligi bildirilgan xo'sh bir kelsak shberma qo'zg'olonchilari xitoy chegarasiga yaqin joyni qo'lga kirgizdi biz shu ekranimizda nachiqqetim sundiq xitoy bu yoqda o'zining chunki bermadiki harbiy hokimiyatdan keyindimi xitoy noo kanlii hammaga ayon bir masala Bu buyerda bu harbiy hokimiyatga qarshi qo'zg'ulonchilarningki kun suri kuchayishi e, albatta jinoyatchinin qeyinliancho jinoyatchi boa xitayni bearam qilishi uni jiddiy e, e, harakat ilib berishga majburlashi e, bu gap buyadishu b qo'zg'lon xitoy chegarasiga yaqin joyga kelgcha Yaxıncaydakı e, muhim yaylanı qolğa kirgizgənlik üçün Xitay ordusu Çigra rayonunda ciddi əhval-əqəbə təqa bülduruş manevr ötküzdü. Bu e, David Skorstor 28 noyabrdakı xəbərdə Perma e, hərbi hökumətinə qarşı uğursuzluq milləti qoralıq küçləri özlərinin şimalı Çigradakı muhim səvdə önünü qolğa düşürdüyünlərini məzkur Çigranın uduluda Xitay ordusu manevr ötküzüşü арxlıq ciddi əhval-əqəbə təqa bülduruş cəng təyarlığını kuchaytganligini bildirdi birlashgan davlatlar tashkilotining sallih ma'lumotidema buydigi ahvol bermidiki hokimiyat yurgizyotgan harbiy hukumat bilan bu asallih millat qoralli kuchlarni o'tarisidagi bir oy davomlashgan kaskin jang oxiri yaqingi bir oy davomlashgan kaskin jangda qo'zg'olonchilarning kun siri bildirilip, 10 bu ikki tarafning to'iishi buni bildirgan Elbette bu can işkimin şiirin birinciydi. E, siyasi özgürlükte harbiler hakimiyetini kolga algandım bir an devam edip geliyordu. Kozulançlar bilen bu perma harbi hakimiyetler oturtsuz ki can. E, harbi hükümeti karşı kurallık köşeyen yani üç kırınlaşar iştipakı olsa özlerinden birkaç şehrini ve Hıhtay'ın e, Çigra rayonundaki Musi Bazır'daki beş çoğun soğudu rayonundan biri bulan Kinsan Kiyot. çıqıra yığızını boyu sönürğanlıqını elan qıdan axırda. Xoş, indi bir xəbər mis ki, Uyğur məcburi amgəkinin texmo köləmləşdiriləkləri aşkarlandı. Xəbərlik görmələrimiz. Bu məcburi amgək məslisdə dünya bunun aldını eləş üçün, Xitayını bunundan vəs keşdirüş üçün çöçtüş üçün qımğan qatda qanunlar çıxırıb nurgumalları chegirdan tutib yani, nurg'un tadbir og'am bo'lsimi bu xabarda uning yetarli darajada ishqi yormayyotganligi kuchini ko'rsatmaganligi bildirildi bu buxa xitoyning yiigarlii numussizlii bir tarafdanhbosh boshqa qo'shni davlatlarga achiqib shu davlatda yasalgandak chiqa mollarni yana bemalol katt tashqi dunyoga chiqir yevaganligi ya'ni u eksport to'xtab qolmaganligini bildiradigan bir xabar di bu bu haqiqatanyani zimiston yigirma to'qqizinchi noyabrdagi xabrda o'sha majburiy amgaksiyosasini tadqiq qilayotgan bir mutaxassislarninki bu xitoyni tashqi savdosinichkmi to'sii yana kunissirini oshkorlig bir xabar bu bu xəbər nəmi deyildi deyən deyil vaxtda milyonlıq Şərq Türkistan xalqı məcburi halda qeynaq arxa hesab oturduqda işləp çıxarğan məhsullarının qərb bazarına kilishinin önünü elə üçün layihələngən tədbirlər tədbirlərinin ünümü olmamğan degan nöqtəyə diqqət dartılğan Şərq Türkistandakı ən yeni sövdə sallıq məlumat fəcirlərini bu yerdə misal keltirib xəbərdə Birinci fəsldə, yani, 2023-cü ilin birinci fəslində Şərq Türqustanda istehsalçıq çıxırılan məhsulların ixportu 49% aşdı. Yani. Və üçüncü fəsl, 2023-cü ilin axırda durur atımız qamda əsl. Üçüncü fəslə gəlgəndə 50% inəşib getdi. Yenubıxta isə hər boşluqda bu il 24 oktyabr xəbər kılğan sallıq məlumatlar və Xitayın təşviqat orqanı bolğan Xitay xəbərləri torunda Qaşqar haqqında elan kılğan sallıq məlumatlar bu xəbərdə təfsili halatı veril digan bulub bu məlumatların yəni sallıq məlumatlarının hamısı kişini ayran qaldırdırdı deyilgan. Nəmu digəndə Şərq Türküstanın mərkəzlərdən biri bolğan Qaşqar şəhəri yəni Qaşqar vilayətinin təşqisodəsi misli görülməğan dərəcədə aşqan bulub ə, aldığınızı mezgildik 113 113% aşkın. Yani hiçbir iş olmadık. Oğuz oh, şaş, Hıtay, özünün aşını kılı atı dediğin kurbaları Hatır Fondu'nun çemiyetinden Hıtay işleri tatbikat modeli Adrian Zeynz Efendi. Hem özgü tanışlık Nurgun tatbikat kılgan bir kişi Bu deydik hem de mecburi emgeki ait en yeni tatbikatları yakında elan kılgan bir tatbikatı da. sharq turkistondaki eksportni shiddat bilan eshishinin birdan bir, bir sababi majburiy amgaknin teu ko'lamlashtirilganligi degan shaklda isbotilgan uni qarashicha xitoyning sharq turkistonda ijro qilayotgan dafsandichilik qilmishlrnin shakli o'zgarishi mumkin bo'lsin lekin xarakteri yanili kishini andishiga solidi degan shaklda xulosa qigan so'zini shakli o'zgarishi mumkin xitoyniki xitoyni tushangan mutaxassislar xitoyni qandaq bir tabiatiki tushangan bo'oshga va atrofdagi biz ilriatrofniki nurg'un hatto bu amerikanii majburiy amgakmasda qo'shni davlatlardan kelganhozir majburiy amgakka chetilgan bo'lishi mumkind chunki xitoy makusni o'zgartirib yasalgan yo u bu deb shu davlatni rezillik z Hoş, yeni bir haberimiz geleli. Amerika Avam Palatası Uyghur Siyasi Kanunullah Hisseni makul dedi. Bana bir taraftan cinayetle onda devam kılıyordu. Yeni bir taraftan bunun kokuşaş emeli ıı, bir şekilde icra kılınsa resmi ıı, yolgu yolu koyulup kuyusu bunun neticesi körüldü kallıkı inek olan ıı, muhim kanunullah hilerine biri. Amerika Avam Palatası Taşkışlar Komiteti bir yürüyüş e, kanun e, lahiyeleri Qatar'da da Uygur siyasi kanun lahiyesini e, makul dedi. Amerika Van <laughs> Palatası'nın Taşkışlar Komiteti 29. Noyabir e, bir yürüyüş kanun lahiyeleri oturup kuyulgan bulup bu katın ki e, de. Bunun için de Hong Kong'un Amerika Türkçük Suudi Şanlısı'nın devamlı Allahide diplomatik muamele ve itibar veriş hukukudun behrimen buluş bulmasını kayıt bahalaş talep kılınan. Bulup mu ahirki Xi e, Jinping'in Joe köylü Şilin'in yani bunu oturup kuyup Ada, bu yerda bu qitim oxirqitim keyin bu bo's shifkatmisin degan shaklda e, yana o'xshashlam xonkon e, amerikadagi e, turishliq savdo ishxonasining davomli ilgarikiga o'xshashlam alohida huquqdan bahrman bo'lish bo'lmaslik masalasini qayta baholash shuning bilan birga avan palatasi tashqi ishlar ko'mita yana bu yerda. buni ichida Amerikaning Xitoyning sun'iy idrak va boshqa yuqori texnikali sohaga mablag' selishini to'sish e,

kanunlarının makul dönüşü de imzası var bir siyasetçi Amerika'da ki. E, bu e, Yong kim ve bu komitetin Asiyatı'nın hiç okuyan tarmak komitetinin reisi ve bir kancı partiye halkıgan parlament azaları oturup koyan bu ki kanun layısını. E, bu kanun layısı, layısı da Uyghur siyasi kanun da Amerika parlamentinin Hıhtay'ın Şarkı Türkistan'ın taşkı dünyaya parlament Hıhtay'ın şunun uçakılışı gerek diyordu. Şərq Türküstanı təşkil edən dünyağa, xəbərat sahəsinə, parlament əzələrlərgə və şunuğla parlamentin Hitay iştirak komiteti əzələrlərgə içivət işəyərak Hitay. Onların əkin və, və kontrolsüz halda rayonu ziyarət qılışığı yol quyuşğu çağırışı kəraklikə qeyd qılınğan. Qanunbayısa içidiki tekisyan. Bunun qo çağırışı kərak. Dey digəndam bu. Bu qanunbayıstına Hitaynin Şərq Türküstandakı Uyğur və başqa müsəlman millətlərinin özgəçi mədəniyyəti diniy va tilini itirof qilish saqlanishiga kafolatlik qilishga sharq turkistonda milliy kimlikini saqlashga tinich oldi tashabbus qilgan kishilarni bostirish turmaga tashlash va tutib turish siyosatini to'xtatishga chaqir qilgan ya'ni biro uyg'ur ziyoli yoki kim bo'lsin biz milliy kimligimizni saqlashimiz kerak degan hozirgacha bundoq so'z qilib qolgan yoki bir e, dars so'zlab qolganlarni hammasini bu oshqun ideaga ega deb kançılığın sanaksız ziyalelerimiz ne, e, akademiklerimiz mu? Yani tini usulda oturup koyan bulanı tutup duruş, bastırış, türme gitmişler. Bulanın hemmesini ahırlaştırışka, tohtışka, çakır, kılıngan kanunlar ise. Şunlar da yine bu kanunlar Amerika hükümetinin okşayış fikirdeki devletler bile hem kardeşi, Amerika'nın ihtibaktaşları ve Amerika okşayış fikirdeki devletler bile hem kardeşi, Şarkı Türkistan'daki Uygur Katarlık milletlerden kişilik hukukunu defsendik kılışıga,

Filipin tutkun kılını, Filipin tutkun kılınan Hıhtaylarının öldürülgelikini ilan kıldı. Ee, Kadirlik görmelerimiz bu, aşı, tutkun kılınan vakti biz kündülük haberimizdi mi ve isimli kılışçam şu, abdülük haberimizdi mi, huzurumla sunuğun tuk, yani altı Hıhtay 30. günün, 30.

muxbirlarni kutib o'lish yig'ini uyushtirib tutqun qilingan xitoylarning ishchiligi ikkisinin o'lganligini jazmlashganligi boshqa ishki xitoynin jasti tepilganligini ammo soqchilarni yanala denia tekshirish natijasini saqlayotganligini muxbirlarni kutib olish yig'inda e'lon qildi filip o'ttizinchi noyabr bo'lsa yigirma sakkizinchi noyabr filippin soqchilarrisi buni e'lon qildi o'ttizinchi noyabr xitoynin filipin bosh a xizmatchilari muxbiri o'zlarining to'rt xitoy puxrasini o'ldirilganligi haqidagi uchur'a erishganligini aytib ya'ni ta'kidlagan bo'ldi bu xabarni demak bu shaklda filippinda bo'lgan bir ish ə, bu tutqunlar xitoy tutqunlari o'ldirilgan xo'sh yana bir xabarmiz kelsak xitoy rejimi henri singrni o'limiga qattiq qayg'urdi albatta Henry Kissinger nam meselesi mi? yaşta yani Amerika'nın ki yani hadir yaşavatkan en kıyırdam dokya, en tecrübelik dam dokam da yani hayatıga karısa ibretlik bir hayat emdi insanın ki e, nurgun e, cehette e, biz haberimiz, haberimizde tefsili halette e, bir kadar tefsili halette bedok. әрбір оқуғышы ойландырдыған, ойландырдыған бір шекілдегі, тафсилот қысқа бір шекілде тоқталып өтеміз. Яғни, Хитаи Америка münәскетінің құрғыушы, даһисі деп Хитаи тарапыдан біз шу күннен біз мұһим хабармыздың батыр. Яғни, Хитаи мы Америкалықтан бәкірек бір алға матам түтіп кеткендегі ескұлдықам де. Çünki Xitayna özünün bütün rəsmi xəbərlərdimi. Nayit deyə qayğuluq matəm bildirib, arxa-arxadan bəyanatlarını elan qıbıdı. Xitayna rəsmi xəbər bətlərdimi. Nayit Kang bərlədi bu ə, Hendrik Kissinger-ın öləmi. Demək bu indi bu <coughs> şü Amerika-Xitay, Xitay-Amerika münasibətlərinin pərpaçəsi. deb subatlangan henri kessinger 100 yashida amerikadagi uyida o'lgan o'ldide endri kessinger bir ming to'qqiz yuz yigirma uchinchi yili germaniyada bir yahudiy oilasida tug'ilgan e, bo'lib nasisziyonkashliidan qutulish uchun e, oilasi bilan bir ming to'qqiz yuz o'ttiz sakkizinchi yili nyu yorkka tushishga majbur bo'lgan e, va bir yildan yetmish yilgacha Cömhürdarlar partisi prezidenti Richard Nixon dövründə Amerika Təşkilatları Nazirliyi 69-cu ildən 75-ci ilə e, qədər bolğarlıqda dövlət bihatərlik işlərinin məsləhətçisi bolğan və yer şərqindəki Nurgun və Qadırda birbaşdır rol oynayan şəxs e, Xitay-Amerika münasibətinin qurucusu. Amerika-Xitay münasibəti ən soyuq vaxtlarda mı keçənlərdə biz xəbərimizdir. Hətta Xitay dairələri Şinpondan da deyib Amerikanın rəsmi e, Mesela Biden bilen körüş için mi şart koyup, nazlanıp bir yerde. Şu gün vaktlarda, tuyuksuz Beycan'da, e, yine kesin görünün ki, ziyareti bulup, Xi Jinping bilen körüş için şu vakti de kol gul kol kozgandı. Yani. Amerika hükümet dairesi mi, hatta ayran kılıp, e, bu bir şahsi bir ziyaret diken de isim adı Bu şekilde yani, e, andayken, bu şu, hem de, Abay Hıtay, akbaratlardaki, e, Hatta Xitay haberatı da Xitay halkı onun Xitay Amerika münasibetini ilgir sürüştüki tarihi tökbüsünü herkiz unutup kalmaydı. Xitay halkının kalbi de mängü yaşaydı sözler bilen onun gümü atamül dedi Xitay. Hendrik Singer yana uruş cinayetçisi de müsbetlenen bulup Kambodya'ya ve 500 milyon artık adamın ölüşüge sebep boğan e çarçma bombaları sebeplik bir ömür tanıqı nişanı boğan. boikelgansingari oltmih 69 yildan br ming to'qqiz yuz yetmish oltinchi yilacha bo'lgan oraliqda millionlagankishining o'limini keltirib chiqargan e, vetnam urushini uzartish toni kambodiaga kengaytirishda e, rol o'ynash e, Kambodja, sharqiy temur bengadiki eri qirg'inchiliklar yo'l echish janubiy afrikada ichki urush keltirib chiqarish lotin amerikasidaki siyosiy o'zgarishlarni qo'llash degandek mushlarni hammasi e, yug'urilib kelib bu urush jinoyatchisi bu deb suhbatlangan bo'lishiga qaramay 1973 ming to'qqiz nobel Komiteti shu kesingir va shimoliy vietnam rahbari li doktog'a 73 uchinchi vietnamda urushni to'xtasha to'g'risida suhbatlashganligi uchun bu nobel tinishiq mukofoti bagan bo'lsinmi bu jiddiy g'ulg'ul qo'zg'ab nobel tarixidagi eng talash tartishliq mukofotlarni biriga aylangan hattoki shu nobel koiti ikkiz stbninbuyaa nobel tinisi mukofotiga tanlinishi sababli demak tafsilotidan urg'un ichinishli nimalar bor qolgan tafsilotni ko'r sha umid qilamiz torimizbo xo'sh endi bir haimizg kelsak isroiliya g'azisiga qayti hujum qilishga boshladi qadrli ko'rirmanlarimiz bu isroiliya palestin urushediki pojiaani butun dunyoda biz so'zlamasak har qanday bir axborotda har kundigidek ko'rib keldik oxirida urush to'xitilgan bir haftalik urush to'xtutishdan keyin yana buni shu davom qilish albatta har bir har qandaq bir insonni ehintirigan bir masala isroiliya armiyasi bayonot e'lon qilib yigirma to'rtinchi noyabr aytgandan boshlab ijro qilingan insonparvarlik nuqtasini urush to'xtatishniki birinchi dekabr adegandan boshlab oxirlashganiqi qaytadan urushnik istraliyani hujumlari boshlananani e'lon qildi va shu kunda menan hozirgacha davom qilyatdi mana bu istrailiya armiyasini yozdi bayonotida hammasini insonparvarlik nuqtasini vaqtliq urushni kı to'xtatishga xlo qili bu qadar numunsizliqolmasin bu xalqaro axborotda har kuni asr almashtirish jarayonida ko'rgan ko'rinishlardan butun dunyo hattoki g'arb axborotlarda ijtimoiy fr vositalari orqali alqa asrlarg qilingan muomila shu ellik kunlik urush jarayonida asirlikda turdimi yoki besh yulduzlik mehmonxonada yotdimi

ya bu dərəcədə nomuspasam deyə oylapa qayıla. Gəzi İçki İşlər Nazirliyinin bəyanatı elan edib insanpərverlik nöqtesinə vaxtlıq uruşdu oxutuşunun axırlaşdığı ilə İsrail ayrılıqların Gəzzə asmanlarında uçuşa başlandığını bildirdi. Şunaqla Siraeli ordusunun Gəzzənin şimalını oq ok tutduqluğu aşkertildi. Və əşi 1 dekabrda 5 ümumi şəkildə 5 kişi ə, ...ölgen, öldürülgen, yani İsrail'in hücumu da. Ee, Bayanatı Hamas'ın e, muşu. Hatta Netanyahu'nun şahanesi değil ki ma bayanatta... Hamas'ın terepler otursa ki kilişim bu için İsrail'lik ayal esirlerine kuyup verme gelirken ve İsrail'lik rakita atkallıkı ilgir sürgen. Atkallıkını ilgir sürgen. Yani resmi bu insanlığın ki hem de ha, abay bir ne demiştim hem de. Müşketim ki Müslümanlardan şunçu valla kattı Gazze'deki küçük şu narisidi perzentlerini tutup durup maşı valla körünüşlerden. İçtima ve en köp tarıklılığı bu hamdi. Aşı, yani şunun şu vakti de mi aşında yığır musibet gelsin Bütün ailesi kırılıp gelse mi? Yeni alka Allah'a imanının ki küçüklük eden şu yerde yeni Allah'a rahmet edip robbim sanga shukurlar bo'lsin deb allohga hamdusilloh aytishidan ta'sirlanib ketgan g'aribkishilar manzilini ko'rib chidayolmay yo bu qandoq kuch qandoq iymon bu deb uqadar yig'lab turib urush jarayoni urushdin keyin e'lon qilinan u ko'rinishlarditairanib islomni tadqiq qilib islom haqida teba ko'p ma'lumotga erishib nurg'un xristian yahudiylarniki musulmon bo'lib ketganligi islomini jakorlab man bugundan boshlab man musulmon deb ijtimoiy fik vostada e, ta nurg'un e'lon qilgan ko'rinishda yig'lab turib ham bu aslo bu falastin xalqiniki bu musulmonlarniki haqsiz bo'lishi mumkin emas deb ham u ko'rinishda asrlar qilingan muamilniki u qadar yaxshiligidin isroil har qancha qorlab bularni dunyodiki hatto inson emas hayvon deb suihbatlashga tirishgan bo'lsimi biz hayvonlar bilan muomila qilyapmiz deb chiroyni shundoq sat holatda axborotqa chiqib shu ko'rinishlarni birishga tirishsin butun insonlarni qalbida nazrida nafrat hamasga g'aziniki xalqqa nafratni uyg'otishga tirishqan bo'lsinmi ammo dal aksi yuz beradi Ya yani, ularniki qilayotgan momi u ko'rinishlardan dunyo hayron qoldi yani. mayli u dini din bo'lsin bo'lsin bu ko'rinishlardin asrlarga qilingan mumini o'zidilam yani ularnig qanchak samimiy ekanchun har qancha rol olmaan yani. desam o chunki bir asrlikdan qutilib chiqyottia ammo u ko'rinishlar aslo bir asrnin ko'rinishi emas yani, u butun isroilnin qilmoqchi bo'lgan hamma narsni yer bilan ye, yer bilan yakson qildi bir shaklda uning keyin buni ta'sirini isroilni tashviqotigam butun ta'dir tashviqoti hammasiga e, yolg'onliqini bilgan nurg'un xalq o'zining dini tashlab isroilga puhroli qildimmi kechib ketgan man murojaat qildimman vatandoshlidi shu puhroliidi voz kechdimma bu uyg'onish kerak deb qilgan e, so'zlari insonni o'ylandirdi aqati bu urush an davom qilyotti natijasini inshaalloh xayrlik bir shaklda oxirlashishini umid qilamiz albatta intan iyg'ir bir sinoqlarni ustidan o'tyotimiz mayli bular bo'lsin mayli bizlar bo'laylik alloh subhanava taolo xayrlik bir shaklda oxirlashturishga nasib qilsin alloh umr basi atiki kundalik qabrimizda hat oxirida هفتلیک خبرمزی کلش کچه امان بغیسلر السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته